Assalomu alaykum. Menga bitta sug'urta qilib bering aka. Alaykum assalom. Qanaqa sug'urta qilib beray? Ixtiyoriymi yoki majburiy sug'urtadanmi? Ixtiyoriy qanaqa, u majburiysi qanaqa? Majburiy sug'urta siz yetkazgan zararni qoplab beradi. Ixtiyoriy sug'urta esa o'zingizga yetkazilgan zararni qoplab beradi aka. Nima haqida gaplashayotgan ekan cho'qib ketdi. Og'ayni, sal tezlashtiring, savolingizni boshqa joyga berasiz. O'zim uchun bilmoqchi bo'lgan narsalarim bor edi. Ozgina sabr qilib turing. Vaqtingiz kelganda kelib so'rab olasiz o'zingizdan. Xudo ko'rsatmasa, ko'chada avariya bo'lib qoladigan holat bo'lsa, sizlardan pulni qanaqa undirib olaman? Bitta shu aytayotgan sug'urtangizda. Tamam, boshqa. Og'ayni, mendan so'rang, azga aytaman. Birinchi qiladigan ishingiz, GAI chaqirmaysiz, sug'urtangizni o'ziga shunoq primoy telefon qilasiz. Undan keyin ikkinchi qiladigan ishingiz, mashinangizni joyidan qo'zg'atmasdan, nomerlarni bekitmasdan, polni bitta aylanma videoga olasiz. Uchinchi qiladigan ishingiz 4 soat ichida narkodispanserga borib, shunday bitta ro'yxatdan o'tib qo'ysangiz bo'ldi. Keyin GAI kerakmi, kerak emasmi, sug'urtani o'zi hal qilib yuboriladi. To'g'rimi aka? Aka to'g'ri gapirdilar. Ixtiyoriy sug'urta esa o'zingizga yetkazilgan zararlarni qoplab beradi. Unda mengacha ixtiyoriy ham, majburiy ham qilib bering. Bu video bilan nima demoqchimiz? O'zingizning hayotingiz ham kelib sug'urta qilib qo'ying. Xullas o'rtoqlar 5-apreldan 30-noyabrgacha O'zbek Investda suyunchi aksiyasi boshlandi. Ya'ni har bir oyda ikkita 17 Pro Max egasi bo'lishingiz mumkin hamda noyabr oyida BYD chempion egasi bo'lishingiz mumkin. Buning uchun nima qilamiz o'rtoqlar? 50 mingdan ko'p bo'lgan, ya'ni yuqori bo'lgan sug'urta polis sotib oling hamda o'yin ishtirokchisiga aylaning. Videoni sug'urta qilmoqchi bo'lgan yaqinlaringizga tarqatib qo'yishingizdan chiqmasin. Rahmat. O'rtoqlar, qaranglar, manzilani eslatib qoldiraman. Termizdan kelayotganingizda, Deno kirib kelishingizda Hamkor banki shuni ro'parasida O'zbek Investda hammanglar kutib qolamiz. Kelaverasizlar. Rahmat.